Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan Muzaffar Sadiqov. Avtometr bot bo'yicha test savollarini ishlashda davom etamiz. 35-bilet. Birinchi savol. Qarama-qarshi harakatlanish yo'li tomon chiqish qachon taqiqlanadi? Ikki tomonlama harakatli, to'rtta yoki undan ko'p bo'lakli yo'llarda. Ikki tomonlama harakatli, qarama-qarshi yo'nalishda transport vositalari oqimini ikkita uzluk siz chiziqlar bilan ajratilgan 4 bo'lakli yo'llarda. Demak, yuqoridagi hamma sanab o'tilgan holatlarda qarama-qarshi yo'nalishlar bo'yicha chiqishga taqiqlanadi. Ya'ni 4 ta bo'lakli yo'lda o'rta yo'lning o'rtasiga bir uch chiziq chiziladi. Bir uch chizig'ini bosib qarama-qarshi yo'nalishga chiqish mumkin emas. İkinci savol. Qaysi shartlarda transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi? Ishchi tormoz tizimi ishlamayotgan bo'lsa, mumkin emas. Gidravlik tormoz tizimida suyuqlik oqayotgan bo'lsa, mumkin emas. Pnevmatik tormoz tizimida kompressor o'rnatilmagan, bosimni ta'minlanmagan holatda. Hamma sanab o'tilganlar, demak, tormoz tizimida nosozlik bo'lsa, avtomobildan foydalanish taqiqlanadi. Avtomagistralda taqiqlanadi. Qayrilib olish va ajratuvchi bo'lakning texnologik uzilish joylariga kirish mumkin emas. Orqaga harakatlanish mumkin emas. To'xtab turish yoki dam olish joyi belgilangan belgilar bo'lgan maxsus maydonchalardan tashqari joyda to'xtash 4-tinchisi bo'ladi. Mumkin emas bunaqa joylarda avtomagistralda qayrilib olish, orqaga harakatlanish, maxsus joy bo'lmagan joylarda to'xtash mumkin emas. Qaysi transport vositasining haydovchisi to'g'riga harakatlanish huquqiga ega? To'g'riga, demak, yengil avtomobil haydovchisi to'g'riga harakatlanish huquqiga ega bo'ladi. Nega? Chunki chap yelka tomonidan bemalol to'g'riga harakatlansa bo'ladi. Demak, bu taqiqlanmaydi. Oldi tomondagilar faqat o'ngga, orqa tomon yurish mumkin emas. Demak, o'ng tomon ham yurish mumkin emas. O'zi ochsam, keyin videosini ko'rsatib beraman. Faqat oqqa. Keyingisi, quyidagi belgilar harakatlanishga ruxsat etadi. Demak, mana bu belgini ko'ringlar, chapga mumkin emas, boshqa barcha yo'nalishlar bo'yicha harakatlanish mumkin. To'g'riga, o'ngga, chapga. To'g'riga, o'ngga va qayrib olishga ruxsat beriladi. Chapga mumkin emas. Keyingi savol, 6-chi savol. Quyidagi ko'rsat kech yozuvi nimani bildiradi? Bu stop deb yerga yoziladigan yo'l chizig'i hisoblanadi. Ya'ni 1:12 chizig'iga yaqinlashayotganini bildiradi. Demak, ikkinchi javob to'xtamasdan harakatlanish taqiqlangan belgisi bilan birga qo'llanilganda haydovchini to'xtang chizig'iga yaqinlashayotganligi haqida ogohlantiradi. Keyingisi 7-chi savol. Sarg'ish rangli miltillovchi chiroq yoqilgan holda harakatlanish uchun imtiyoz beradimi? Yo'q, u imtiyoz bermaydi. Sariq rangli chiroq, qizil ko'k mayoqchi imtiyoz beradi. Sariq zarg'aldog'i imtiyoz bermaydi. U maxsus transport vositalarida qo'llaniladi. Egri yo'lda harakatlanayotgan avtomobil turg'unligi qaysi holatda ta'minlangan? Uzatma ulangan holatda bo'ladi. To'g'ri javob. Nega? Chunki mashina skorusida bo'lganda bu uzatma ulangan degani. Ag'darilib ketib qolish xavfi kamroq bo'ladi. Ya'ni dvigatel ham qo'shib tormoz berib turiladi. Transport vositasini orqaga harakatlanish paytida haydovchi qanday talablarni bajarish kerak? Harakatlanishning boshqa ishtirokchilariga xalaqit bermaslik, harakat xavfsizligini ta'minlash uchun zarur bo'lsa boshqa shaxslar yordamidan foydalanish. Birinchi javob bo'ladi. Kerak bo'lsa boshqalardan yordamga chaqirsangiz ham bo'ladi. Bundan asosan yuk avtomobil haydovchilari shu usulni qo'llashadi. Qaysi transport vositasining haydovchisi yo'l berish kerak? Tramvay haydovchisi yo'l berish kerak bo'ladi. Avtomobil haydovchisi birinchi harakatlanish huquqiga ega bo'ladi. Chunki u svetofor asosiy tarmog'ida, a tramvay qo'shimcha tarmog'ida. Keyingi savol. Bunday taniqlilik belgisi bilan belgilangan transport vositasi uzun o'lchamli, uzunligi yuk bilan yoki yuksiz 20 metrdan ortiq bo'lgan transport vositasi 2. Uzunligi 20 metrdan ortiq bo'lsa, maxsus belgi nima qilinadi? Qo'llaniladi. Bunaqa transport vositasini quvib o'tganda o'ta ehtiyotkor bo'lishingiz kerak. Chunki quvib o'tish
qiyin bo'ladi. Umurtqasining ko'krak qismi shikastlangan kishi transportda qanday tashiladi? Qattiq ulagichda orqasi bilan yotgan holatda qoida bo'yicha tashish kerak. Nega umurtqa pog'onasini harakatlantirib, jarohatlanganda harakatlanish mumkin emas bemorga? 13 savol chorrahadan birinchi bo'lib o'tadi. Demak, bu yerda yashil avtomobil birinchi bo'lib o'tadi. O'ng qo'l qoidasi. E'tibor beringlar. Yashil, qizil, ko'k va oxirda sariq avtomobil. Keyingi savol. Yo'naltirgichlarning qaysi lari bo'ylab harakatlanishga ruxsat etiladi? A va G 4-inchisi bo'ladi. A G yo'nalish bo'yicha harakatlanishga ruxsat etiladi. Demak, bu belgi o'ng tomonda joylashgan yondosh hududlarga kirishni taqiqlamaydi. Chapga mumkin emas. Keyingi savol. Tibbiyot qutichasi va o't o'chirgich bo'lmagan qaysi transport vositalaridan foydalanish taqiqlanadi? Demak, barchasidan. Demak, hammasida tibbiyot qutichasi va o't o'chirgich bo'lishi kerak. 16. Haydovchi harakatlanishni boshlashdan oldin qanday amallarni bajarish kerak? Ikkinchisi bo'ladi. Harakatlanish boshlanishi xavfsiz bo'lishiga va harakatning boshqa ishtirokchilariga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilish kerak. Bu haydovchining umumiy majburiyatlari mavzusidan. Harakatlanish taqiqlangan. Demak, ko'k oldi orqa yurmaydi, oq, yashil, ko'k avtomobil ham yurmaydi, chunki chapga ketyapti. To'g'ri javob ko'k, yashil va oq avtomobillarga F2 bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Faqat qizil bilan sariq harakatlansa bo'ladi. Keyingisi 18. Shu joyda to'xtab turishga ruxsat etiladimi? Ruxsat etiladi. Bu yerda to'xtab turish mumkin, taqiqlanmaydi. Chunki to'xtash va to'xtab turish mavzusi chorrahaning o'rtasida ikkita uzun chiziq bo'lsa, demak, chorrahada to'xtab tursa bo'ladi degan band asosida. Bu belgilarning ta'sir oralig'ida qaysi avtomobil avtomobil uchun to'xtashga ruxsat beriladi? Nogiron avtomobilga to'xtashga ruxsat beriladi. To'xtash taqiqlanadi belgisi tagida nogiron mustasno belgisi turibdi. O'shaning uchun, demak, nogiron to'xtasa bo'ladi, qizil avtomobil to'xtashi mumkin emas. Keyingisi oxirgi testimizda. Qaysi transport vositasining haydovchisi chorrahadan birinchi bo'lib o'tadi? Demak, bu yerda avtomobil va avtobus haydovchisi birinchi bo'lib o'tadi, tramvay haydovchisi ikkinchi bo'lib o'tadi. F1 to'g'ri javob. Chunki bu yerda svetofor asosiy tarmog'ida avtobus bilan qizil avtomobil. Tramvay bo'lsa svetofor qo'shimcha tarmog'ida. Natijadan ko'rsangiz bo'ladi. 35-bilet to'g'ri ishlandi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, demak, kommentariyada yozib qoldiringlar.